yaşayapmız. Bir üyde cüft eşik bulup, yürek takdir yoylarıdan teşik bulup, gerçi sabır ellelaydı beşik bulup, yüreğimle aldolmasam nima qilay? İlk muhabbat neçelerge armon ekan, yetişmoqlik ötüp bulmaz davon ekan, yor tutganing sevolmasang yomon ekan, yuragimni aldolmasam nima qilay? Suygan oshim ichma taxir shor dedilar, ne istasang avval bizdan sor dedilar, bugun kelib peshonangdan ko'r dedilar, yuragimni aldolmasam nima qilay? Xudo bergan erkim mudom birovlarda, yo shundayin sinalgayman sinovlarda, tokay meni azoblaysiz olovlarda, yuragimni aldolmasam nima qilay? Beravermang javobi yo'q so'rovlarni, kurarmisiz boshimdagi qirovlarni? Sevaman deb aldasam-da birovlarni, yuragimni aldolmasam nima qilay? 3-4 kunlik umrim o'tar tikonzorda, qo'lim torda, boshim esa baland dorda. Qo'ynimda yor, yurak hamon o'zga yorda, yuragimni aldolmasam nima qilay? Ko'ngil yorsam topilmaydi xolis hakam, deyolmayman mendek g'arib dunyoda kam, chora bormi, chora bormi dardlarimga, nodir akam, yuragimni aldolmasam